Demak, sizda ham shunaqa holatda bo'lishini xohlamasangiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Qo'shnilar bolasini o'g'ri tutmaydigan maqol bor. Demak, buning uchun nima qilish kerak? Albatta, uyingizga kuzatuv kameralar o'rnatishingiz kerak. Bugun biz sizlar bilan kuzatuv kameralar haqida qisqacha va lo'nda narx-navlari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, asosan bugungi videomiz musofir yurtdagi yurtdoshlarimiz uchun bo'ladi. Biz kameralarni O'zbekiston bo'yicha xohlagan nuqtasiga o'rnatib beramiz. Aynan Qashqadaryo bo'ylab bepul, Qashqadaryodan uzoqlashgan holda boshqa viloyatlarga esa kelishilgan narxda bo'ladi. Dunyoning xohlagan nuqtasidan uyingizdagi bo'layotgan hodisalarni yoki ishxonangizdagi, do'koningizdagi bo'layotgan hodisalarni ko'rib turishingiz mumkin. Hozirgina bo'lib o'tgan voqea bo'lishini xohlamasanglar, albatta o'zinglarni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum yana bir bor hurmatli yurtdoshlar, qadrdon obunachilar, Universal aka jamoasining YouTube kanali asosan YouTube kanaliga chiqadi videolarimiz. Biz o'z mijozlarimiz uchun, ya'ni o'zimizda kuzatib boradigan obunachilarimiz uchun o'sha qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Ya'ni mana shu kameralar sotiladigan do'kondagi barcha turdagi kameralar haqida, asosan narx-navolar haqida va nima funksiyalarga egaligi to'g'risida batafsil ukamizdan ma'lumotlar so'rab o'tamiz. Endi men o'zim tushunmayman. Xudo xolasa bugun ko'p narsaga o'zim ham ma'lumotga ega bo'laman sizlar bilan birgalikda. Uka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tayyorlar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Kameralar haqida bizga qisqacha ma'lumot berib o'tasiz. Do'konga kirishim bilan meni ko'zimga tushgan birinchi kamera mana shu bo'lib, juda ham ixchamgina, chiroyli kamera ekan. Orqasida kolonkalari ham bor ekan. Endi to'liq ma'lumotni ukamizdan olamiz. Mana shu kamera haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Kameramiz qulayliklari juda ko'p. Bu batareykali kamera, akkumulyator bor ichida, tokka tiqib qo'yiladi. Misol uchun svet o'chgan paytda ham ishlab beradi ma'lum bir muddat. Harakatga ishlatilsa, demak, datchik dvijeniya bor. Datchik dvijeniyasi bor, podsvetkasi bor. Ya'ni bu datchik dvijeniyaga qo'yib qo'yilsa funksiyasi, misol uchun faqat harakat bo'lgan paytda syomka qiladigan funksiyasiga qo'yilsa, ko'proq muddat ishlab beradi batareykadan. Zaryadini tejash maqsadida qo'yiladigan funksiyasidan biri. Akkumulyatordan. Также dinamika bor, 2 связь bor, gapirsa eshitiladi. Demak, masofadan turib ham bemalol do'konda masalan bo'lmayapti. Asosan buni bitta gapni qo'shimcha berib o'tay. Bu kamerani bilishimcha, men o'zim do'konchini bilasizlar, do'konim bor. Buni asosan do'konlarga, kassani oldilariga qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Kamera haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Eng qiziqtiradigan savollardan biri buni narxi. Uka, bu narx haqida qisqacha. Bu narxi bugungi kunda $60 bo'ladi. Keyin misol uchun Optimga do'konlari bor, tanishlarimiz bo'lsa, ko'proq oladigan klientlarimiz uchun skidka bo'ladi albatta, kelishtirib beriladi. Bu kameramizda garantiyalar ham bormi? Garantiyasi 2 yil bu kamera, Tianji firmasining barcha kamerasiga 2 yil garantiyasi bor. Misol uchun tok sababli kuyib qolgan taqdirda ham yangisiga almashtirib beriladi. Demak, servis emas, yangisiga almashtirib beriladi. Ajoyib. O'zbekiston bo'yicha yangidan berishga garantiya yo'q bilsanglar. Nafaqat O'zbekiston, dunyo bo'yicha ham ayrim mahsulotlarga bo'lishi mumkin, hatto ko'p narsada yo'q. Kamera sohasida bunaqa garantiya yo'q. Juda ham gap yo'q. Nafaqat bu kamera, hamma barcha kameraga shu skidka va garantiya masalasi bor. Tushunarli. Demak, navbatdagi kameramiz haqida ma'lumot so'raymiz ukamizdan. Mana bu kamera haqida bittagina ma'lumot berib o'tsangiz, o'zi ham lochinga o'xshab turibdi, radarga o'xshab turibdi. Shu kamera haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Bu kameramiz 4 megapikselli kamera. Kechasi ham rangli olib beradi bu. Qorong'u paytda ham o'zini chiroqlari bor. Chiroqlar yordamida qorong'u kunda ham bo'lib rangli olib beradi. Ko'rishingiz mumkin. Ajoyib. Mana ulangan misol uchun mana bu izobrazeniyaga e'tibor qaratamiz. Bitta ko'chani ko'rsatib bersangiz освещениеni. Ko'chada hozir svet o'chgan, qadrdon yurtdoshlar, ko'chadagi kamera, ulangan kamerani hozir qanaqa svetnoy qilib olib berayotganini ko'rib o'tamiz. Ko'cha odam ko'zi bilan ham bu darajada ko'rinmaydi. Juda ham ajoyib, gap yo'q. Kameralar juda ham ko'p ekan. Bitta narsa so'rayman hozir, qisqacha qilib. O'zbekiston bo'yicha endi chetdan kiradigan mahsulotlar kam, O'zbekiston bo'yicha defitsit bo'lgan kameralar bormi? Masalan, topilish qiyin bo'lgan, endi asabimiz sizlar juda ham ko'p ekan. Aynan defitsit bo'lgan kameralar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Defitsit bo'lgan kameralar narx bo'yicha, funksionallik bo'yicha yutadigan kamera. Garantiyasi bo'yicha? Garantiyasi bo'yicha, misol uchun, xuddi shu funksionallikda, xuddi shu komplektatsiya, xuddi shu narxda boshqa firmalarda bunaqa kamera yo'q. Bu kameralarning hammasi ovozli kamera, boshqa firmalarda misol uchun ovozsiz kameralari ham bor. Shunaqa komplektatsiya. Bularning barcha eng oddiy kamerasi ham mikrofonli, ovozsiz zapis qiladi. Tushunarli. Biz yaqinda Universal aka jamoasi asoschisi Doston aka bilan birgalikda bir xonadonga kamera o'rnatib berdik. Men ko'zim hozir nazarim shunga tushdi. Mana shu kamera haqida ukamdan hozir mana shu ma'lumot so'rasak. Mana shu kamera haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, uka. Demak, bu kameramiz 3 megapikselli, ikkita obyektivli kameramiz bo'ladi. Bitta основной, bitta joyga to'g'riga qaratiladi. Pasti 360 gradus aylanib hamma joyda oladi. Men o'zimga xabarim bor, ya'ni ukamdan ma'lumot olamiz. Bu tungi rejimda qanaqa svetnoy oladimi yoki rangli oladi? Rangli olib beradi. Bu datchik dvijeniyalar bor? Bor. Harakatga qarab kuzatish funksiyalari bor, yoqib qo'ysa bo'ladi. Signalizatsiya haqida ma'lumot bersangiz. Signalizatsiya sirenasi yoqiladi. Misol uchun funksiyasini yoqib qo'ysa ham bo'ladi, o'chirib qo'ysa ham bo'ladi. Migalkalari ham bor. Doполнительный как funksiyasi. Demak, uyga xudo ko'rsatmasin, uyga yoki qanaqadir bir noxush hodisa bo'ladigan bo'lsa, migalkalari yonib, darhol o'sha militsiyaga yetib keladigan fikr paydo bo'ladi-da. Shunaqa. Ular juda ham yaxshi. Navbatdagi kameramiz mana bu nima edi endi? Bu o'zga sayyoraliklarning tarilkasiga o'xshab turibdi, nima bu o'zi? Bu shirokouгольный kamera. Misol uchun pomesheniyaga, xonaga, o'rtaga patologga qotirib qo'yilsa, butun xonani olib beradi mana. Bu ulangan joyi bor-a hozir? Mana bu ulangan hozir prosta yonboshlab qo'yilgan, patologga qo'yilsa, butun xonani polni olib beradi. 360 gradus deyiladimi endi qanaqa? Polni. Polni shu olib beradi. Shirokouгольный kamera deyiladi. Xona polnisi o'rtada qo'yiladi, patologga olib beradi. Mana bu yoqda ikkitaligi bor ekan. Ikkita ko'zli kameraga o'xshayadi. Bu kamera haqida ma'lumot. Bu kamerada kabeldan yutuq bo'ladi. Demak, bitta kabel keladi. Bitta kabeldan ikkita kamera ko'rsatadi. Tushunarli.
Misol uchun uzoq masofaga, misol uchun tortish kerak bo'lsa kabelni, bitta joyga ikkita kamera qo'yiladigan joy bo'lsa, ikkita sim kelmaydi, bitta sim bitta sim o'zida. keladi, simdan Bir foydalanadi. o'q bilan ikkita qo'ygan uriladi qisqa qilib. Bunda ham spichkalari bor ekan. Menimcha tungi rejimda ham bu rangli oladi deb o'ylayman. Oladi. Esimizdan chiqyapti, buni narxini hozir bittagina aytib o'taylik. Endi mana shu kamera haqida narxini olsin. Narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Bu kameramiz narxiga keladigan bo'lsak, kameramiz $45. Demak, $45 siz ikkita kamera xarid qilasiz. Yaqin qisqa muddat 1-2 oy ichida narxi o'zgarmaydi. Ko'proq kolичествоga oladigan bo'lsa, boya aytib o'tganimizdek, skidkalar albatta bo'ladi. Aynan bizani reklamamizdan ko'rib zakaz berishsa, ya'ni yanada chegirmalar bo'ladi. Navbatdagi kameramiz qizilroq kamera haqida ma'lumot oldik, narxi bilan tanishdik. Navbatdagi tepadagi kamera haqida bo'lsin. Bu kamera mana shu neobычный ekan. Akulaga o'xshaydi. Ko'ngilingizga o'xshataveryapman lekin bu kamera. Bu kameramiz ikkita obyektivi bor. Mana misol, mana izobражение. Ha, demak ularga to'g'ri bu hozir. Bitta общий splashni qilib ko'rsatadi, shirokий olib beradi. Tushunarli. Keng radiusda olib beradi. Bu narxi qanaqa bo'ladi? Kameramiz $160. Xuddi shu kamera, xuddi shu xarakteristikadagi boshqa firma kameralari $210 dan boshlanadi. Bunda ham xuddi shunaqa garantiyalar bor-a? Xuddi shunaqa. Navbatdagi kameraga o'tamiz. O'tgan safar oxirida videomizning oxirida qisqagina ma'lumot berib o'tgan edim. Simsiz, toksiz, hech qanaqa elektrik energiyasi ishlaydigan quyosh batareyasi orqali ishlaydigan kamera haqida bittagina ma'lumot berib o'tuvdim. O'sha kamera to'g'risida endi to'liqroq ma'lumot olamiz. Ya'ni mana bu kamera haqida. Bu kameramiz ham Wi-Fi ham sim kartada ishlaydi. Ha, demak o'ziga Wi-Fi ulanadi, sim karta ham qo'ysa bo'ladi. Sim karta qo'ysangiz Wi-Fi shart emas, o'zidan sim kartadan internet tarmog'iga tarqaladi, shu bilan kuzatsa bo'ladi. Tok ulanmaydi. Tok ulanmaydi. Tepasi quyosh paneli buni. Quyoshdan ishlaydi и projektor ham bor. Akkumulyator достаточно yetsa kerak menimcha. Kamera haqida ma'lumot olyapmiz. Mana bu bitta barcha narsani ko'rib qoling. Mana bu kamera haqida ham bitta ma'lumot olib o'tamiz endi. Yomon katta ekanligi qoyil. Bu kameramiz PTZ kamera. Mana ko'rishingiz mumkin ko'rinishini. Ha, demak bu yoqqa chiqqani mana bu ya. Katta obyektlarga qo'yiladi bu. 33 barobar yaqinlashtirish mumkin. Qoyil. Buni asosan menimcha domlarga etash, masalan 10, 12, domlarga, zavodlarga kattaroq joylarga qo'ysa bo'ladi. Bunda ham dachik divishnasi bor, masalan harakatga ishlaydigan. Buni juda ko'p funksiyasi bor. Harakatga boshqa kameralar bilan misol uchun svyazka qilib turib, boshqa kamerada harakat bo'lsa, o'sha tarafga qarab yaqinlashtirib ko'rsatib beradigan nastroyka qilsa bo'ladi. Bu ham nashna rejimi bor. Kameramiz haqida hozir narxini so'rab o'tamiz. Narxi qanaqa ekan buning narxi? PTZ kameralarimiz $220 dan $350 gacha bo'ladi. Har xil razmeriga qarabmi yoki kачествosiga? Razmeri, funksionalnisi, misol uchun 23 barobar yaqinlashtiradiganlari bor, 5 megapiksel, 2 megapiksel. Bunda ham skidkalari bor, garantiyalari bor, almashtirib berishga ya'ni. Juda ham yaxshi. Yana bitta ma'lumot berib o'tmoqchiman. Asosan men ko'pincha chet davlatlarda bo'lganman. Chet davlatlarda yurib, uyda qanaqa holat bo'lyapti yoki do'konda qanaqa holat bo'lyapti bilib turishim uchun masalan menga kamera kerak. Endi dunyoni xohlagan nuqtasidan turib, telefoningizga ulab beramiz. Dunyoni xohlagan nuqtasidan turib, nima jarayon bo'lyapti uyda, qanaqa holat bemalol ko'rib turishingiz mumkin. Bemalol o'sha kameralarga gapirib, ma'lumotni yetkazib turishingiz mumkin yoki ma'lumot olib turishingiz mumkin. O'rnatib berish xizmatlari mutlaqo bepul, dastlabki xizmatlari mutlaqo bepul. Faqat bu Qashqadaryo bo'yicha distribut qiladi. Qashqadaryodan boshqa viloyatga o'tadigan bo'lsa, kelishilgan narxlarda qilib beriladi. Murojaat qilishingiz mumkin bemalol. Barcha kameralarda garantiyalari bor. Narxlari juda ham kelishilgan holatda va barcha turdagi umumiy aytganda barcha turdagi kamera xizmatlari mana shu do'kondan topiladi. Videoga xunuk tushib qolyapti, nima edi bu? Karobkasi chetga tashlayveraylik. Bu mini kamera bo'ladi. Ha, bu kamera ekan. O'nchirdim shu joyga. U kichkinagina kameralar bor ekan. Mini kameralar. Orqasida kolonkasi ham bor ekan. Bu haqida ham ma'lumot berib o'taylik. Ko'pchilikka kerak menimcha bu. Bu asosan shu bekitib qo'yiladigan joylarga qo'yiladi. Sekretniy kamera dedik-a? Shunaqa. Juda ham yaxshi. Buni zaryadga qo'yiladimi yoki qanaqa? Zaryadga qo'yiladi, ichida batareykasi bor, strumiy akkumulyatori. Necha soatlarga yetadi taxminan? Taxminan 10 soatlarga yetadi. 10 soatga yetadi. Bunga fleshka qo'ysa bo'lar ekan. Sim karta qo'yib bo'ladimi yo'qmi? Yo'q. Sim karta qo'yib bo'lmaydi. Bu qanaqa telefonga borib turadimi yoki qanaqa? Fleshkadan zapis olinadi bu keyin. Fleshkaga zapis qilib olib, fleshkadan zapis olinadi. Demak, zapis qilib bo'lgandan keyin telefonga qo'yib yoki kartaga qo'yib, nima jarayon bo'lgan o'zi tonon deydi-ku, o'shalarni bilan qaytarib montaj qilib ko'rsa bo'lar ekan. Juda ham yaxshi. Xullas, bundan ham kichkina kameralar bor bu do'konda. Endi hozir videom juda ham cho'zilib ketmasligi uchun asosan kerak bo'ladigan kameralar haqida ma'lumot berib o'tyapmiz. Vibr juda ham ko'p ekan. Qo'yiladi kameraga. UPS yordamida kamera svetuvchisi ham 5-6 soat ishlab beradi. Demak, asosan jarayonlar, tonon qilinadigan jarayonlar svet o'chgan paytda bo'ladi-ku. Kerakli jarayon o'sha svet aynan o'chgan payt qilingan narsalarni qaytarib ko'rish uchun imkoniyat yo'q. Shunaqa holat bo'lmasligi uchun UPS haqida ma'lumot berib o'tdik hozir. Ko'rdinglar, UPS juda ham kerak narsa. Puldan qo'shmasdan UPS обязательно qo'yib olinglar. Yana nimalar bor? Bundan tashqari turli xil Wi-Fi routerlarimiz bor. Cho'ntak routerlari ham bor. Bu buni olib yursa bo'ladimi? Da, olib yursa bo'ladi. Mashinaga o'ziga misol uchun yonida Wi-Fi kerak bo'ladigan bo'lsa, shuni postoyan yonida olib yursa. Buni korobkasi kattaligiga e'tibor bermanglar. Bu juda ham kompaktli ishlangan, ixchamgina narsa. Bemalol olib yursa ham bo'ladi. Akustik sistemalarimiz bor, kolonka usilitillarimiz. Zapravkalarga qo'yiladi. Zapravkalarga основной. Nima vazifa bajaradi endi bu? Bizda jaydar odamlarga tushunarli bo'lishi uchun. Mikrofon kolonka. Gapiradi, eshitiladi baland tovushda. Mana bu kolonka ekan. Da, kolonkalari bor, kabellari, hamma narsasi bor. Og'ir ekan. O'tgan safargi videoda aytib o'tganimdek, original narsa og'irligidan bilinadi. Og'irgina ekan, demak originalga o'xshayapti. Zo'r narsa ekan. Bularning ham hammasini o'zlarining xizmatlari bor-a? Albatta bor. Qashqadaryo bo'yicha bepul, qolgan viloyatlar bo'yicha kelishilgan holda. Shunaqa. Qilingan kabellarimiz Cat 5, Cat 6 optim narxlarda bor.
bularni xarid qilishga bo'ladi, optim narxlarda demak.